Hammaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, kanalimizning ashaddiy obunachilari. Akalar, xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like tugmachasini bosib turasizlar. Sizlarga mana bundaqa yangi partiya qo'yiladi. Haqiqiy go'zallaridan, zo'rlaridan ko'rsatib beramiz, akalar. Bugun, akalar, hafta kuniga chorshanba, 2026-yil 15 aprel. Xudo xolasa bugun qo'yiladi, mana bundaqa toza qonli variantlardan chiqadi, akalar. Videoni erinmasdan oxirigacha tomosha qilib turasizlar. Manzilimiz, akalar, Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on. Shu arzonchilar qishlog'i, Doniyorbek arzonchi akamizni qo'y fermalaridamiz. Keling, bilasizmi? Doniyorbek aka, yangi partiyalar keldimi? Bilasizmi, noyabda ko'p yaxshi sovib bo'lmay qolyapti keyingi paytlarda. Qanaqalar keldi, aka? Bugungi to'qli qo'ylarni xohlasa ichida bo'g'ozi ham bor yetuk. Iqsiri ham bo'lishi mumkin, lekin zo'rlaridan keldi. Laykni bosib kuzatib tursa, obunachilarga ko'rsating qo'ylarni. Gap yo'q. Akalar, Kashtan videoni zo'rlaridan oxirigacha keldi. ko'rib turasizlar. Kashtanda haqiqiy toza qonli variantlardan kelibdi. Mana bu jonivorlarni qaranglar. Mashaalloh, havas qilgan akalarimiz laykni bosib, akalar, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Shunaqa zo'rlaridan chiqarib berib turaveramiz, akalar. Layk bos sizdan, narxni arzonlatib berish bizdan, akalar. Mana bu jonivorlar qaranglar. Bu birinchi partiyamizga. Son nechta, aka? Soni 13 ta. Soni, akalar, 13 dona bir pachka variantdan, aka, mana. Bitta obunachimiz olib qo'ysin, maza qilib boqishadi, xudo xolasa. Mana, akalar, bir pachka variantini qidirib yurgan akalar. To'rttasida boqaman degan ko'kalamizga Gap yo'q. keldi. Hamma tomoni kelgan ekan jonivorlarda, akalar, mana. Biror joyda nuqsoni yo'q. Mana, akalar, yuz go'shtdan qaranglar, birortasini burni oqqan, minderoq yo'q, hammasi toza qonli, ishonchli, sog'lom. Akalar, mana bundaqa haqiqiy go'zallardan ekan jonivorlarni qaranglar. Bir tekkizta standart ekan bo'yvasti ham. Soni 13 dona, hammasi urg'ochmi, aka? Hammasi urg'ochi to'qli qo'ylar. Ichida Gap bitta yo'q. ikkita tishi bor, tish buzmagan. Mana, akalar, ichida bitta ikkita tishi buzgani bor, qolgan Kashtan hammasi qarang, o'zi kashtan. ekan bu jonivor tovlanishini qaranglar, akalar. Zo'ri nima qilaman degan akalarimiz shu kanalga obuna bo'lib qo'ysin. Gap yo'q, mana, akalar. Zo'rlari chiqaveradi. Zo'rlari chiqaveradi. Dumboshlarni qaranglar, hammasi симпатичный varianti ekan. Mana, akalar. Bo'yvasini nechaga beramiz, aka, bo'ladi? O'rtasini 75 olsa 80 bo'ladi. 75 ga olaverasizlar, akalar, qolganiga borganda duo qilib qo'yasizlar. Lekin qo'ylar 80 turadimi? Badanni qaranglar, akalar, jonivorlarni. Dumba boshlari hamma joyi kelishgan, mana, akalar. Buni qaranglar, biror joyda nuqsoni yo'q jonivorlarda. Laykni bosib, akalar, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bu yerda, aka, bo'g'ozi ham bor, qisiri ham bor a. Ha, bo'g'ozi ham bor, qisiri ham bor, 50 50 olishaveradi. Qochgani tug'ib beradi. Qochmagani o'zi paxtasi oldi, qochgan o'shada pet qo'shib qo'yishadi. Gap yo'q. Mana, akalar, qochgan bo'lsa tug'ib beradi. Xudo xolasa ishqibozlari aloqada bo'lib turaverasizlar. Mana jonivorlarni qaranglar. Dumba boshlari hamma joyi kelishgan ekan. Mana, akalar. Yelimini qaranglar jonivorni. Tug'voray deb turibdi ekan, aka, mana. Mana bularni qaranglar endi. Qo'yavering, aka, uni ham. Mana bir tekisda standart ekan. Ishqibozlar, akalar, laykni bosib aloqaga chiqaverasizlar. Narxi, aka, qanchadan bo'ladi? Buni narxini ko'p cho'zmaymiz. Laykni bosib oxirigacha ko'rgan akalarimizga oldindan rahmat. Qamoq og'rib turibdi, o'shanisiga qaramasdan ham harakat qilyapmiz. Ozgina mehnatimiz qadriga yetib obuna bo'lib, laykni bosib turing, aka. 5 million 200 ming so'mdan доставка si ham bizdan. 5 million 200 dan. 5 million 200 dan 6 million 6 Barakasini bersin. Bor, aka. Mana, akalar. 5 million 200 ming so'mdan ishqibozlari aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa qo'ylar lekin o'ta go'zal ekan. Jonivorlarni qaranglar. Narxlar haqiqiy bo'ladigan narx qo'yilyapti, akalar, tortishib o'tirmaymiz mana. Tas-tas narxini aytib ko'ramiz, akalar. Mana 5 million 200 ming so'mdan ishqibozlari aloqaga chiqaverasizlar. Biz keyingi Inshaalloh, mana, akalar, ikkinchi partiyalarimizga egizni zo'rini ishqiboziga o'ta ham go'zallari yetib kelibdi, akalar. Bu jonivorlarni qaranglar. Haqiqiy go'zalini ishqiboziga, akalar. Mana haqiqiy originallari ekan, aka, bugungi. Zo'rini boqaman Mana, akalar. Simjuk kashtan qo'ylarimiz keldi mana. Haqiqiy kashtanni toza qonli variantlardan ekan bu jonivar. Badanni qaranglar, akalar. Ikkalasi ham xudo xolasa симпатичный ko'chat ekan jonivorlar. Tikka dumba, ayri dumba variantlardan, mana, akalar, jonivorlarni qaranglar. O'ta ham zo'rini olib boqaman degan akalarim. Uzunliklari ham, akalar, o'ta uzun jonivorlar. Dumba boshlari hamma joyi kelishgan. Qo'chqorda yurgan, xudo xolasa bo'g'ozni berishdi. Tagilarni bu Gap ko'rsatib yo'q, keting mana, deb. akalar. Xudo xolasa bo'g'oz ekan bu jonivar yelimini qaranglar, mana. Yaxshilab Ko'rindimi, akalar? Qochganmiz tug'ib beradi. Mana bu jonivarni qaranglar. Ikkalasi ham yetuk bo'g'oz ekan. Mana. Yoshliklar qanaqa buni, aka? Yosh oyliklar hali. Mana jonivor. Yosh. 13 oylik, 10 oylik atrofida. Mana, akalar, bunisi ham bo'g'oz, bunisi ham bo'g'oz ekan. O yelimini qaranglar. Ishqibozlari, akalar, mana quyruqlari ham qizarib o'zi bilinib yotibdi jonivorlar. Ishqibozlar Yangi bo'lsa tishlarni ko'rsatib ketaylik. tishlarni ham ko'rsatib o'taylik, aka. Yuzlarni ham ko'rsataylik. Yuzlarini. Bu yuzini tiniqligini qaranglar jonivorda, akalar. Garmonuslari mana bir xil ekan, bo'ldi ko'rin. Bo'ldi. Mana akalar. 602. Kallani bitta qarating, mana akalar, bir xil jonivorlar. Mana 602. oldi do'stlari hamma joyi kelishgan. Mana bunisini qarang jonivorlarni. O'ta go'zallar aka. Tishini ham ochib qo'yingchi aka bularni ham. To'xtab turing, nima ochib yuboraman. Mana bo'ldi ko'rindi. Bo'ldi bu ham ko'rindi mana. Ishqibozlari akalar aloqaga Hali tish chiqaverasizlar. buzmagan-da mana. Hali tish buzmagan. Xudo xohlasa yana bir ikki oyda buzib bo'lsa kerak. Mana Buni jonivorlar. gavdalarini ko'ryapsiz. Narxlari qanchada aka? Narxlarimiz bu ikkalasini oldim Doniyorbek deysin, 13,5 ga ketaveradi. 13 million 500 ga. 13 million 500 ga dastlabkisi ham bizdan vodiy bo'ylab. Barakasini bersin. Bunisichi aka? Ikkalasini olishsa 12,5 emas, 12 ga olishaveradi. Joningiz omon bo'lsin. Mana akalar. Bunisini 12 million so'mga, bunisini 13 million 500 ming so'mga uyingizni tagiga yetkazib olib borib berishadi. Mana buni quloqlariga ham bir ahamiyat bering lekin jonivorlar. Quloqlari butun Quloq arasha. tashlashlari mana, garbonoslari mana qulog'ini qaranglar, ikkalasini ham bir xil ekan. Uzunliklari mana. Bunisi akalar 12 million so'm, bunisi 13 million 500 ming so'm. Bunisini bitta qo'yib beringlar aka aka. O'ta chortoq ekan lekin jonivorlar. Qo'yib bering ashaqqa aka. Buni qaranglar akalar jonivorlar. O'ta kiyik ekan. Ishqibozlarga akalar videoni jo'natib qo'yasizlar. Mana bu jonivor ketishini qaranglar. O'ta chors. Mana bularni ham bitta ashaqqa qo'yib bering aka. Mana jonivorlarni qaranglar. Haqiqiy velikani variantida mana. Egizni zo'rini ishqiboziga akalar ishqibozlari telefon qilib aloqada bo'lib turaverasizlar. Xudo xohlasa biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Mana jonivorlarni qaranglar. O'ta haqiqiy qo'ydi go'zalini olib boqaman degan akalarimizga mana. To'talarni bir yerga qo'ying, xudo xohlasa bular ham egizdan tug'ib bersa baxtingiz mana. Chidavering ashaqqa. Biz akalar keyingi partiyalarga o'tamiz. Uchinchi partiyalarimizga ham egizlarda haqiqiy ko'chatlaridan ekan. Mana bu jonivorlarni qaranglar. O'ta go'zalini olib boqaman degan akalarimiz akalar aloqada bo'lib turaverasizlar. Xudo xohlasa telefon qilgan odam ishini bitiraman deyaptilar. Yuzboshlarni qaranglar jonivorlar. Bir xil ekan kelasi ham mana akalar. Egizda haqiqiy tozasini ishqiboziga badani ham akalar ancha yaxshi ekan jonivorlar. Ishqibozlar akalar aloqada bo'lib turaverasizlar, Xudo xohlasa. Bular arzon sir xaridor variantlaridan akalar. Bularning yosh oyligi qanaqa aka? O'sha oyligi shu 10 oylik atrofida qo'ylarimiz. 10 oylik atrofida. Qochgan buz tug'ib beradi, qochmagan buz qochirib olishadi. Hali yosh qo'ylar. Hali yosh variantlardan akalar 10 oylik plus minus ekan. To'talasi ham xudo xohlasa 602. To'talasi ham egiz ekan mana jonivorlar. Bolalarini berishdi. Bular bo'g'ozmi qisirmi aka? Tepa bo'g'ozdagi 50 keldi. 50 ga 50 ekan. Akalar mana taglarni ham ko'rsatib qo'yaveramiz. Qochgan buz tug'ib beradi, qochmagan buz qochib oladi. Gap yo'q mana akalar hali yosh. Mana garbonoslari hamma joyi cho'tka ekan. Yuzboshlarni qaranglar tiniqligini jonivorlarni. O'ta go'zalini ishqiboziga mana. Tavsiyani qilaman hoji aka, like-ni bosib aloqaga chiqaverasiz. Narxlari qanchadan aka? Narxlarimiz uni to'talasini bir joyga oldim desa, adindan aytadi. Addin ayting aka. Adin. Laytni bosib, Doniyorbek otangga rahmat deb telefon qilsam, 11dan ketaveradi. 11 million so'm. 11 million so'mdan jup-jup olishaveradi. Tanlab olishsa, qo'shilib qoladi. To'talarni bir joyga 11 million olsa ketaveradi. Barakasini bersin. 11 milliondan 21 million bo'ladimi? 21ga 22 million so'm. 22 ga Mana akalar ketaveradi. 22 million so'mga to'talasi ketaverar ekan mana. Tanlab olishsa qo'shilib qoladi. Gap yo'q. Bitta qo'yib bering chashaqqa Rustam aka. Jonivorlarni qaranglar akalar. O'ta go'zallardan ekan, yurishini qaranglar akalar. Haqiqiy tozasini ishqiboziga mana. Garbonosini qaranglar aka. Haqiqiy qo'ydi, kiyigi ekan. Bitta qo'yib bering chashaqqa. Mana akalar. O'zlaringga yoqqanini tanlab olaverasizlar akalar. Hamma yo'q WhatsApp, Telegram hamma yo'q bor mana. Bu jonivorlarni qaranglar. Telefon qilgan odam ishi bitadimi aka? Odam ishi bitadi, laytni bosib, shu kanalga obuna bo'lib telefon qo'yadi ekan. O'sha mana Qo'chqorda yurgan haqiqatda so'z isbotman deganda, tagilar bilinib Taglari turibdi. bilinib qolibdi jonivorlar. Xudo xohlasa Mana akalar. Endi 100% deb bermaydilar mana 50 ga 50 olaverasizlar. Qochgan bo'lsa tug'ib beradi. Ishqibozlari aloqada bo'lib turaverasizlar. Biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Mashaalloh, mana akalar, egizni zo'rini ishqibozlariga haqiqiy go'zallari ekan aka. So'rini olaman degan akalarimiz keldi. Mana akalar telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar akalar. Mana bu jonivorlarni qaranglar. O'ta yiriklari ekan a. U ikkalasi egiz emas, ablas. Bu ikkalasi egiz emas. U ikkalasi egiz emas, Mana bu ikkalasi bu egiz. ikkalasini xillab qo'yishibdi, lekin egiz emas ekan jonivorlar. Bu ikkalasi 100 talik egiz ekan. Ikkala egiz emas. Yuz boshdan qaranglar akalar. Ishqibozlari aloqada bo'lib turaverasizlar mana jonivorlarni qaranglar. O'ta tozalari ekan. Mana bu xillab qo'yishganlari ham lekin egizga o'xshar ekan. Egizga o'xshaydi ama. Mana akalar haqiqiy qo'ydi polvonlari ekan. So'rini olaman degan akalarimiz telefon qilishaveradi. Mana akalar Telefonni qilib aloqaga chiqib Bo'g'ozliga ham Xudo xohlasa. 100 bo'g'ozlik qo'chqorda yurganda berdi shu. Ushlab turib ko'rsatib beraman. Yelimini qaranglar, jonivorlar bilinib qolibdi o'zi ikkalasi. Ikkalasi ham qo'chqorda yurganda berishgan. O yelimini qaranglar. Bularchi aka? Bular ham Xudo mana. xohlasa qo'chqor Yelimini musto qaranglar. beradi-da, mana ko'rinib turibdi-yu. Xudo xohlasa.